Odamlarni gapiga tupurdim dema, singlim. Odamlarni gaplariga qarab yashama, to'g'ri. Lekin shu gapni hayotda shior qilib olma. Chunki bu gapni hozir ko'p qizlar vijdonini aylanib o'tib, o'zini aldash uchun ishlatyapti. Men o'z bilganimcha yashayman, deyapti. Va shu gap bilan hamma narsani o'ziga to'g'ri qilib olyapti go'yo. To'g'ri, hozir yoshsan. 18 yoshda, balki undan ham yoshdirsan. Lekin ertaga bu yoshda bo'lmaysan, singlim. Bugun bu chiroying bor, to'g'ri. Lekin bu chiroying ham o'tadi, singlim. Bugun sen uchun hamma narsaga tayyor bo'lganlar kerak bo'lsa ertaga seni tanishmaydi ham. Shoxdan shoxga o'tib yurish bu erkinlik emas. Qo'lma-qo'l bo'lib yurish esa zamonaviylik emas. Oxiri nima bo'lishi aniq-ku. Hurmatingni, qadringni va eng yomoni qiymatingni yo'qotasan. Men seni odamlar nima deydi deb qo'rqib yashashingni emas, balki o'zingni saqlab yashashingni xohlayman, singlim. Odamlarni gapidan emas, Allohdan, ota-onangdan, o'zingdan uyalib yasha, singlim. Oila senga to'siq emas. Oila seni qadrli qiladigan joy. Bugun odamlarni gapiga tupurdim deb haddidan oshgan qizlar ko'paydi. Shuni unutmaginki, odamlarga tupurdim deb nafsiga qul bo'lganlarga oxir oqibat hayotni o'zi tupurgan bo'ladi.